viktor gyugo xo'rlanganlar romani episkop miriel 18 sakkizinchi qism 1815 ming sakkiz yuz o'n beshinchi yilning oktyabr oylarining dastlabki kunlaridan birida taxminan kun botishiga bir soat qolgan paytlar edi din shaharchasiga bir yo'lovchi kirib keldi kamdan kam sonli bekorchilar o'z oynalaridan eshiklaridan bu ularning shaharchalariga kirib kelgan begona odamga xavotir bilan qarab qo'ymoqda edilar bunday juldur kiyingan qashshoqni uchratish albatta ko'pchilikka yoqimsiz his tuyg'ularni berishi aniq bu odam o'rta bo'yli o'rta yoshli yelkalari keng ayniqsa kuchga to'lgan baquvvat bir kimsa edi unga qirq olti yoki qirq yetti yoshlarni bersa ham bo'lardi yarmi sharmdan bo'lgan furajhkasi uning quyoshdan qoraygan shamoldan taranglashgan ter oqayotgan yuzini yarmigacha yashirib turardi rangi namiqib ketgan dag'al ko'ylak kumush tugmacha bilan qadalgan bo'lsa da uning ko'kraklaridagi qalin junni yashira olmayotgandi uning bo'ynida qayirib bog'langan eski bog'ich rangi o'chib ketgan ko'kimtir bir tomoni dog' ikkinchi tomoni yirtiq shim ustida ko'ylagi va shimidan ham eskiroq kamzul yelkasida yaxshilab mahkam tutib bog'langan soldatlarning safar xaltasi qo'lida esa yangigina daraxt shoxini ushlab olgan edi u paypoqsiz yalang oyoqlariga temir mixlar bilan yaxshilab qoqilgan boshmoqlarni kiyib olgandi bu odamning sochi tagidan olingan ammo soqollari ancha tarvaqaylab o'sib ketgandi uning endi o'sa boshlagan sochlari tikka bo'lib turardi sochlari yaqinda olingani bilinib turardi va ular endi gurkirab o'sa boshlagan edi uni hech kim tanimasdi bu tasodifan kelib qolgan yo'lovchi bo'lsa kerak o'zi qayerdan paydo bo'ldi bu janub tomondan keldi balki u ham bundan yetti oy oldin dengiz sohillari bo'ylab o'rlab kelgan kandagi parijga yo'l, yol olgan imperator kabi o'sha yo'ldan kelgandir yo'lovchi kun bo'yi to'xtovsiz yurib kelganga o'xshardi chunki u juda charchoq horg'in ko'rinardi shaharning quyi eski qismidagi ayollar uning gessendi xiyobonidagi yo'lakchadan borib maydon markazidagi favvoralardan suv ichganini ko'ribdilar bu odam juda chanqagani aniq ekan chunki uning orqasidan yurgan tomoshabin bolakaylar uni bozor maydonidagi favvoradan ham qanday yut oqib suv ichganini kuzatadilar puashver ko'chasiga yetgach u chapga meriya ya'ni shahar hokimiyati tomon tamam burildi u hokimiyatga kirib ketadi va u yerda chorak soat qolib ketadi eshik oldidagi tosh o'rindiqda ha o'sha to'rtinchi mart kuni general druo hayratda turgan shahar xalqiga juan korfazida napoleon tomonidan yozdirilgan proklamatsiyani o'qib eshittirgan o'sha tosh ustida jandarm o'tirardi yo'lovchi bosh kiyimini yechib xo'rlangan holda egilib jandarmga ta'zim qildi jandarm uning salomiga parvo ham qilmasdan unga o'tkir sinchkov nigohlarini tikib meriyaga kirib ketadi o'sha davrlarda din shaharchasida hochli kolbasa nomli boy bir mehmonxona bo'lardi mehmonxonaning egasi jaken labar ismli bir burjua bo'lib shaharchada uning obro'si ancha baland kishi edi u grinobol shahridagi uch delfin mehmonxonasining egasi bir paytlar imperator armiyasining qanotlarida jang qilgan boshqa bir labarning qarindoshi ham edi mishmishlarga qaraganda imperatorning elba orolidan qochib juan korfasiga kelishi chog'idan sal oldin taxminan yanvar oylarida go'yo general bertran oddiy aravakash kiyimida uch delfin mehmonxonasiga kelgan va u yerdagi soldatlarga xochlar aholiga esa tilla tangachalar tarqatgan emish bu albatta mish mish ammo shunisi aniqki imperator grinoblga kelgach shahar meriyasida tunab qolishni istamagan va shahar hokimiga minnatdorchilik bildirib unga men bu yerlik bir shavkatli askarimni bilaman va bugun o'shanikida qolmoqchiman deb aytgach aytgach uch delfin mehmonxonasiga kelgan edi orada yigirma besh leo masofa bo'lishiga qaramay uch delfin egasi labarning shuhrati din shahridagi xochli kolbasa mehmonxonasi egasi bo'lmish labarga ham ta'sir qilgandi u haqida odamlar shunday derdilar bu o'sha mashhur grinobollik labarning amakivachchasi bo'ladi aynan mana shu shahardagi eng yaxshi mehmonxonaga qarab boyagi yo'lovchimiz kela boshladi u mehmonxonaning eshiklari to'g'ri ko'chaga olib chiquvchi oshxonasiga kirdi oshxona isitgichlari ishlab turar kaminda olov yonmoqda edi havoxonachi bosh oshpaz jiddiy qiyofada o'choqlardagi qozonlarni birma bir ko'zdan kechirar ichkaridan shovqin suronlari eshitilib turgan mehmonlarga ajoyib taomlarni tayyorlashga butun diqqatini jalb qilgandi barcha yo'lovchilar yaxshi bilardilarki sayohatda yurgan odamlarchalik yo'ldagi oshxonalarda tayyorlanadigan shirin taomlarni tanovul qilishni boshqa hech kim bunchalik yaxshi ko'rmasa kerak qozonlarda turli xil hayvonlar parrandalar go'shtlari qovurilmoqda va qaynatilmoqda edi katta plitada esa ikkita yirik baliq loze ko'lidan tutib kelingan karp va aloes ko'lidan tutib kelingan farel balig'i pishirilmoqda edi eshik ochilib yangi mehmon kirib kelganini ko'rgan qovoqxonachi plitadan kuz ko'z uzmasdan so'radi janob sizga nima kerak ovqatlanmoqchiman va keyin yotib dam olmoqchiman deb javob berdi oshxonaga kirgan yo'lovchi bu mumkin dedi qovoqxonachi keyin o'girilib kirib kelgan odamni boshdan oyoq ko'zdan o'tkazib qo'shimcha qildi albatta to'lovini qilsangiz kelgindi mehmon yonidagi charm hamyonini chiqarib undagi to'la pullarni ko'rsatdi mening pulim bor dedi u unaqada men sizning xizmatingizdaman deb javob berdi qovoqxonachi notanish yo'lovchi hamyonini yoniga solib yelkasidagi xaltasini oldi va eshikni oldiga qo'yib o'zi qo'lidagi yog'och hassasini qo'yib yubormasdan kamin yonidagi pasqam stulchaga o'tirdi din shahri tog'lar etagida joylashgan tabiiyki oktyabr oyining kechalari u yerda ancha sovuq tushadi hovoqxonachi ish ustida band bo'larkan bu notanish mehmonni qayta qayta kuzata boshladi mening ovqatim tayyor bo'ldimi deb so'radi notanish mehmon hozir tayyor bo'ladi deb javob berdi qovoqxonachi mehmon kaminga egilib qovoqxonachiga teskari qarab ekan muhtaram qovoqxonachi jaken labar yonidan qalam chiqarib oyna yonidagi stolda turgan eski gazetani yirtib oldida unga bir necha misra so'zlarni yozdi va keyin o'sha xatni buklamasdan turib xizmatkor bolachaga berdi bolakay qovoqxonachiga ham xizmatkor ham oshpaz yordamchisi ham pochtachi poch shekilli uning xo'jayini o'z qulog'iga nimadir shipshitganidan -ship -ship so'ng buyruqqa ko'ra yugurib ko'chaga chiqib ketdi bolakay to'g'ri meriya binosiga qarab chopib ketgandi yo'lovchi hech narsani sezmadi u yana so'radi mening ovqatim tayyormi hozir tayyor bo'ladi deb javob berdi qovoqxonachi shu payt bolakay qaytib keldi uning qo'lida javob xati ham bor edi oshxona xo'jayini tezlik bilan xatni oldi va o'qidi xatni diqqat bilan o'qigach boshini sarak sarak qilib o'yga toldi keyin u ancha o'ylanib g'amgin turgan yo'lovchining oldiga keldi janob dedi u men sizni bu yerda qoldira olmayman notanish kishi o'rnidan turib ketdi qanaqasiga siz meni pulini to'lamaydi deb qo'rqyapsizmi xohlaysizmi men sizga xizmat haqingizni oldindan to'lab qo'yaman aytdimku boya mening pulim bor va u yetarli darajada gap bunda emas bo'lmasa nimada sizning pullaringiz bor ha bor deb yo'lovchi yana tasdiqladi ammo mening davom ettirdi qovohxonachi siz uchun bo'sh xonam yo'q mayli menga otxonangizdan ham joy qilib bersangiz ham bo'laveradi dedi ohista ovozda notanish kishi ilojim yo'q nega endi u yerdayam sizga joy yo'q u yer otlar bilan to'lgan mayli noila jyana e'tiroz bildirdi notanish kishi unday bo'lsa menga chordoqdan bo'lsa ham joy qilib bering ozroq somon bo'lsa ozroq somon bersangiz tagimga to'shab yotaveraman umuman olganda bu haqida ovqatdan keyin gaplashamiz men sizga ovqat ham bera olmayman bu xotirjamlik bilan lekin qattiq ohanglarda aytilgan so'zlar yo'lovchini sergak torttirdi u shaht bilan o'rnidan turib ketdi aha gap bu yoqda deng qichqirib yubordi u lekin tushuning men ochimdan o'lay deb turibman men tong otgandan beri to'xtovsiz dam olmasdan o'n ikki lio yo'l bosib keldim mening qornim och ovqat yegim kelyapti va mening pulim bor siz uchun menda ovqat yo'q dedi qovoqxonachi notanish kishi xoxolab -xo kulib yubordi va kamin yonidagi qozonlarda pishayotgan taomlarni ko'rsatib ovqat yo'q bularchi bularning hammasiga buyurtma berib bo'lingan kim buyurtma bergan janob yo'lovchi mehmonlar buyurtma berganlar ularning soni qancha o'n ikki kishi axir bu yerda yigirma kishiga yetadigan ovqatlar pishyaptiku bularning hammasiga buyurtma berilgan va pullari oldindan to'lab qo'yilgan notanish kishi endi shalvirab o'zini o'tirgan stoliga o'tirdi va past ovozda dedi men qovoqxonadaman men ochman va men shu yerda qolaman shunda qovoqxonachi unga egildi da uning qulog'iga nimanidir pichirlab aytdi qovoqxonachining ovozidagi ohangdan boyagi yo'lovchi qaltirab ketdi keting bu yerdan yo'lovchi o'zini qo'lidagi yog'ochning yağaç, uchi bilan kamindagi cho'g'larni titkilay boshladi u chuqur iztirobda shasht bilan qayrildi da og'zini ochib gapirmoqchi bo'ldi ammo qovoqxonachi unga teshib yuboradigan nigohlari bilan qarab yana boyagi so'zlarga qo'shimcha qildi menga qarang ortiqcha so'zlarga hojat qolmadi ismingiz kimligini aytaymi sizning ismingiz jan valjan endi qanday odam ekanligingizni ham aytaymi siz kirib kelganingizdayoq men sizdan shubhalangandim va meriyaga siz haqingizda bilish uchun odam jo'natdim mana ular menga shunday javob yubordilar siz o'qishni bilasizmi bu gaplarni aytar ekan qovoqxonachi unga boyagi qovoqxonadan meriyaga meriyadan qovoqxonaga sayohat qilib qaytgan gazeta parchasini ko'rsatdi notanish kishi qog'ozga ko'z yugurtirib oldi biroz jim turgach qovoqxonachini qovoq